Boshingiz og'riyaptimi? Dori ichishga shoshilmang. Bu suvsizlanish va mushaklarni, ya'ni bo'yin mushaklarini regitligi, ya'ni tarangligini oshish holatidan kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Endi o'zi vrach nevrologlarga eng ko'p murojaatlar bosh og'riqlari bilan juda ham ko'p. Endi bu holatda asosiy sabablarni aniqlash kerak bo'ladi. Ko'p bemorlar esa og'riq qoldiruvchi dorini ichishga juda ham shoshiladi. Aslo unaqa qilib ko'rmang. Sababi dorilarni palapartish, ya'ni aynan bosh og'riqqa qarshi og'riq qoldiruvchi dorilarni palapartish ichish natijasida ham abuzus bosh og'riq turi bor. Ya'ni aynan dorilarni palapartish ichishidan kelib chiquvchi bosh og'riq turi bor, shu paydo bo'lishi mumkin. Undan keyin davo taktikasi yana ham murakkablashadi. Shuning uchun palapartish og'riq qoldiruvchi dorilar ichish tavsiya qilinmaydi. Xo'p, endi buni sabablari yuqorida aytib o'tib ketganimizdek, bu suvsizlanish va mushaklar rigitligi, ya'ni tonusi oshish hisobiga bo'lishi mumkin dedik. Bunda nima qilish kerak bo'ladi? Xo'p, birinchi tinch joyga o'tasiz va bir stakan suvni ichib, ko'zingizni 5 minut yumasiz va telefon va gadjetlarni uzoqroq qo'yasiz. Bu esa insonni tashqi faktorlardan, ta'siridan cheklab, insonni birmuncha biroz vaqt bo'shashishiga va mushaklarning tonusini pasayishiga olib keladi va insonda qon aylanish qisman tiklanadi va o'sha bezovta qilib turgan og'riq yengillashadi. Agarda shu holatda ham o'tib ketmasa va ko'ngil aynib qayt qilish holatlari, ko'rish bilan bog'liq muammolar va duduqlanish holatlari yuzaga kelayotgan bo'lsa, albatta bunda vrach nevrolog bilan maslahatlashish zarur hisoblanadi. Sababi boshqa bosh og'riqlar, migren bosh og'riqlari, klasterentsefalgiya va insult holatlari, infarkt holatlari bo'lishi mumkin. Shuning uchun bunga jiddiy qarab, jiddiy qabul qilib, birlamchi yuqorida aytib o'tib ketganimizdek tinch joyga o'tib, o'sha suv ichish normalarini bajarib, keyin agar shu holatda ham o'tib ketmasa, albatta vrach nevrolog bilan bog'lanish zarur. O'zingizni ehtiyot qiling, bizni kuzatishda davom eting.